Xo'p, bitta общий video qilib qo'yamiz, nimalar tovarlarimiz borligini. Yengilliklarimiz. Bu Ango летний imiz, super satin. Ango brendniki, ikki kishilik. Расцветка si bor. Bu ham yaqinda keldi. Xo'p, Life akremalimiz keldi. Mana ranglari. Xo'p, mana постель imiz kelgan. Жатка li детский постель imiz Dantela firmasiniki. Xo'p, mana bor hozircha bundan. Xo'p. Yana nimalarimiz bor? Bular заказ ga chiqib ketyapti mana. Bozorga заказ bular. Xo'p, mana bu ham keldi. Tiger постель imiz, undan ham qolmay qoluvdi. Tigerni 3 xili bor. Mana. Mana uchinchi xili. Tigerimiz uchinchi xili bu. Kemamiz zebraligidan bor. Zebraligini ham bilasizlar. Tigerga mansub постель bu ham. Bunimiz kelgan. Yevro bir kishiligimiz ranglari chiqdi. Xo'p, bunaqa tigerimizni kallaligi kelgan. Sherxoldagi. Buni ham ikki xilidan kelgan. Xo'p, mana bunisi ikkinchi xili. Bu ikkinchi xili, bu birinchi xili. Xo'p, bular keldi. Xo'p. Yevro ikki kishiligimiz bor. Yevro paket ikki kishilik. Bundan ham oz qoldi. Xo'p, yana nima bor? Dantella жатка bir kishilik, qizil bilan oq qizilligi bor faqat buni. Endi ranglari chiqadi buni. Faqat dantel MM brend жатка bir kishilik. Qizil bilan oq. Ranglisi yo'q. Xo'p, mana bu yana dantella жатка ikki kishilik. Uni ranglari bor. Undan ham ozgincha qoldi bir. Chiqsa 50-60 ta chiqadi. Xo'p, yana nima? Ha, dantella paketlarimiz ranglari chiqdi. Bu asalligini qaranglar, ey. Ha, розовый lari. Dantella paketimiz bor. Mana hammasi dantella paket. Xo'p, keyin yana mana bu ham yengil. 2025 постель. D123 2025 new mana. Mana shundan ham keldi. Mana. Bu заказ ga chiqib ketyapti 50 tasi.